ali ibn abu tolib roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishi islomining husni behuda narsalarni tark qilishidadir dedilar termiziy rivoyat qilganlar ulamolarimiz bu hadisi sharifni islom madori bo'lgan hadislar qatoriga qo'shishadi imomi abu davud rahmatullohi alayh bu hadis sharif haqida shunday deganlar bu hadis islomning madori bo'lgan hadislardan hisoblanadi insonning dini uchun to'rtta hadis kifoya qiladi deb shu hadislar qatorida biz o'rganayotgan hadisni zikr qilib o'tganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu hadisi sharifda insonning dinini kamoli islomining husni va amallarining salohiyatiga olib boruvchi yo'lga bizni dalolat qilyaptilar shuningdek payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu hadisi sharifda insonning islomini husnini ziyoda bo'lishligi dunyo va oxirati uchun manfaatli bo'lmagan behuda narsalarni tark qilishida ekanligini bayon qilyaptilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu hadis sharifda ummatlarini behuda ishlardan qaytaryaptilar bu degani buni muqobilida de, doimo manfaat keltiradigan dunyo va oxiratni manfaatiga sabab bo'ladigan ishlar bilan mashg'ul bo'lish kerak degani zero u kishi sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarida o'zingga manfaatli bo'lgan narsaga haris bo'lgin deb marhamat qiladilar bu musulmon kishi o'zini vaqtini yaxshiliklar uchun g'animat bilishi kerakligini anglatadi chunki bu dunyo oxirat ekinzoridir bu dunyoda nima amal qilgan bo'lsa uni hosilini oxiratda ko'radi bu umr juda qisqa umr bo'lib xuddi da daraxtni soyasi bir pasda o'tib ketgani kabi o'tib ketib qoladi shunday ekan inson har bir hayotini lahzasini manfaatli amallar bilan o'tkazishga haris bo'lmoq'ligi kerak bo'ladi shuning uchun oqil insonning g'ami oxirat orzusi jannat bo'lishi kerak inson zoti o'zini nafsini toat bilan mashg'ul qilmaydigan bo'lsa uni nafsi uni mahsiyatlar bilan mashg'ul qilib qo'yadi kishi odamlar bilan ovora bo'lib boraversa oxiri ularni shanlariga tegadigan gap so'zga haddi harakatga aralashib qoladi degani odamlar bilan doimo ovora bo'lishlikdan murod bu yerda ya'ni o'zi uchun jamiyat uchun manfaatli bo'lmagan narsalar bilan ovora bo'lishlikdir bu oxir oqibat ana shu odamlarni sha'niga tegadigan gaplarni qilish xatti harakatlarni qilishga olib boradi shu bilan birgalikda odamlarni g'ami tashvishi va hojatlaridan ham beparvo bo'lishlik degani emas musulmon kishi shariatda buyurilgani kabi boshqa odamlarni yaxshilikka chaqirish yomonlikdan qaytarish uni vazifasi hisoblanadi shariatimizda <laughs> falonchining islomi chiroyli husnli bo'ldi degan ibora bor bu iboradan maqsad u to'laqonlik islomga kirdi ichi ham tash ham islom bilan e, go'zallashdi degan ma'noni anglatadi de. ibn batto ham bu hadis sharifdagi kishining islomining husni iborasini boshqa hadis sharif ehson hadis sharifidagi allohga sen uni ko'rib turganday agar sen uni ko'rib turmasang u seni ko'rib turgandek ibodat qilishing hadisi sharh bo'ladi deganlar kishining islomi husnli chiroyli bo'lgani kabi buni aksi ham bo'lishi mumkin ekan albatta bu narsa insonni o'ziga bog'liq holat hisoblanadi o'zi va dunyosi oxirati uchun manfaatsiz narsalarni tark qiladigan bo'lsa bu oxir oqibat ana shu hadis sharifda zikr qilingan uning islomini chiroyli bo'lishiga sabab bo'ladi chin musulmon kishi bu narsani doimo zehnida tutishligi va mana shu narsaga doimo harakat qilishligi talab qilinadi zero chin musulmon doimo bu dunyoda berilgan ne'matlar vaqt mol va shu kabi sihat salomatlikni oxiratda so'rovi borligini doimo zehnida tutgan holatda hayot kechiradi ana shunday hayot kechiradigan bo'lsa avvalambor hadisi sharifdagi martabaga ya'ni islomini go'zal bo'lishiga erishadi qolaversa jannatlarga oxiratdagi va'da qilingan maqomlarga erishishga sabab bo'ladi shunday ekan biz ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning munosib ummatlari o'laroq chin musulmon o'laroq hayotimizni har bir lahzasini o'zini rozi qiladigan holatda behuda narsalardan yiroq bo'lgan holatimizda o'tqizmoqligimiz kerak bo'lar ekan alloh taolo hammalarimizga mana shunday hayot kechirishni tavfiqini ato qilsin umrlarimizni behuda narsalarni tark qilaroq o'tqizmoqligimizni muyassar qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh